TV xalqona telekanalida tomosha qiling. Qachon kelishadi endi bular? Qaysan Shahram? Dur. Nima o'ynaymiz? Men kinoda bitta narsa ko'rdim, o'shani qilamiz. Bir bilan to'plagin. To'playli. Nimaga? Sen akamni qilavergan. Uf, lekin yomon narsa bo'lmaydimi? Yo'q. O'tgan safargindek ko'zingga tushib ketmasin, ha? Qo'y. Bog'chiga bormadi bugun, axir dushanba-yu. Ha, bugun ustoz kasal bo'lib qopti. Ha, ustozidan so'radim, men ham ukam bor, bilasan. Bugun bog'chiga ketgan. Aldama. Seniki qatta yo, meniki qatta, seniki boshqada. Boshqaga ketgan hozir bu. Boshqaga ketgan bo'lsa ham, aldamagan, oyingdan so'raganman. Oyimdan so'raganman. Bo'ldi. Endi nima qilamiz, Shahram? Qarab tur. Mana. Qattoqdi. Uydan bekintirib olmadim, mish qilib. Yo'q, uyda kimyo u? Ol. Nima qilamiz endi? Yoqamiz. Mayli, chetro tur. Iyo. Yo'qmi, uy yoqqa qarab tur. Yo'q, hech kim yo'q. Yoqmayapsan-ku, Shahram. Ara. Berma, yoqib beraman. Yo'q, qani. Shahram, yoqmayapsan. Gördün mü? Oy bolalar, nima qilyapsizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'lingdan kim berdi? O'zim olib chiqdim uydan. Kimdan so'rib olib chiqding? Uyda kim yo'q, o'zim oldim. Tepadagi vazir opani navrlarsanmi? Ha, o'shamiz. Lekin sizlar yaxshi ish qilmayapsizlar. Agar buni kimdir bilib qolsa va vazirlikdagilarga xabar bersa, sizlarni emas, aynan bu uylarni yoki ota-onalaringni jarimaga tortishi mumkin. Yaxshi emas bolalar.
Yani qo'lingdan ber bu yerga. Ko'zingga nima qildi? 4 ta 5 ta bola bilan urush qoldi. Nishonimiz qattiq urvordi. Lekin mana urib oqizib qo'ydim. Voy, nimaga aldisan? O'tgan safar ham baqildog'i otaman deb baqildog'i ko'zini oldidan qilding, ko'zingga tiyib ketdi-ku. Ana ko'rdingmi, bitta paqildoq paqillatganingga ko'zingga qancha zarar yetdi. Agar buni yoqib yuborganingda, bilasanmi, qancha odamga zarar yetardi? Atrof muhitga, tabiatga ancha zarar bo'ladi bu. Bu ishlaring yaxshi emas. Axir biz tabiatni asrashimiz kerak, bu ishlaring yaxshi emas. Ha, sizlar shunaqa yolg'iz qolganlaringda shunaqa yomon ishlarni qilib yuribsizlar, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Hurmatli ota-onalar, yosh bolalarni hech qachon uyda yolg'iz qoldirmanglar, chunki ular turli xil yomon vaziyatlarni sodir qilishi mumkin. Buning ortidan farzandingizga zarar va mulkingizga talofat yetishi mumkin. Shuning uchun farzandingizga doim ko'z-quloq bo'ling. Qara bolalar, ketdik. Sizlarni o'yinga olib boraman. Qo'lni shoshaxam. Sakinaxon qizim, baribir akalaringiz, opalaringiz mana aytganimni qilmabdi-da. Demek xazon yoqishgan, to'g'rimi? Bu yaxshi narsa emasligini yana bir bora tushuntirib qo'yaman shekilli. Bolalar, qani men oldimga. Bu hali kichkina. Azizjon. Shahram. Yaxshi ish qilmabsizlar. Juda qattiq xafa bo'ldim. Bu nima qilganinglar? Nega xazon yoqdilar? Bo'jon, men qo'shimcha darslarim bor edi. O'shuncha men ukalarim, jiyanlarimni qoldirib ketdim. Men aybim bilan bo'ldi hammasi. Kimdan chiqdi birinchi bolam? O'zingdan. Men sizlarga doim aytaman. Bolalar, ko'chada xazon yoqish mumkin emas. Bu ekologiyaga to'g'ri kelmaydi. Odamlarga zarar buni tutunni hidi. Deb necha marta aytganman? Ha? A bu butun boshli agar bir uylar, bir o'sha yerdagi boshqa daraxtlarga o'tib yonib ketsa nima bo'lardi? Shuni o'ylamadilaringmi? A? Birinchidan bolani o'zi gugurtni olib, gugurt bilan o'ynashini o'zi bu ahmoqlik. Qani sen qiz bola bo'lib, sen nima qilib sho'xlik qilib yuribsan? Kechiring, bo'jon, boshqa qaytaraman. Doim xuddi shunday bo'ladi. Kechirim so'raysizlar, lekin baribir yana o'sha ishni qilasizlar. Nimaga zarar ekan bu, qazon? Ekologiyaga. Nima bo'lar ekan agar yoqilsa? Uylar, daraxtlar yonib ketar ekan. Keyin nima bo'ladi odamlar? Zarar ko'radi. Vatanimiz zarar ko'radi. Oilalar zarar ko'radi. Buni maxsus o'zi olib ketadigan nima edi? Maxsus trans xodimlari. Maxsus trans xodimlari bor. O'zlari yig'ishtirib olishadi. Axlat tashish uchun o'zi ajratilgan joylar bor. O'sha yerga kattalar o'zlari olib borishadi. Mayli, agar qo'linglardan kelganda sizlar ham o'sha yerga olib borib qo'ysalaring, u boshqa gap. Ota-onalaring sizlarni menga qoldirib, o'zlari ish bilan boshqa yurtga ketgan bo'lsa. Sizlar nima qilyapsizlar? Boshqa qilmaymizmi? Yo'q. Doim yo'q deysizlar-da, yana bilganinglarni qilasizlar. Men xafa bo'lyapman-da. Nega bo'la? Boshqa qilmaysizmi? Bo'la. Shahram, ko'zing qizaribdimi bolam? Bunisi? Nima bo'ldi? Ha? Ustodim. Ana bo'lmasa. Aldavotdi bo'jon, paqilda olib paqillatganda ko'ziga tiyib ketdi. Ana bo'lmasa. Shunaqa bola bo'ldi. Shunaqa bola bo'ldimi? Ha, bola hali o'sadiki, o'zini bola bo'ldi. Shu yaxshimi endi? Ha? Ha, Shahram, nimaga bunaqa qilding? Ha, hozirgi paytda bu mumkin bo'lmagan narsaga nega qo'l urasan?
Kechiring bu yerdan boshqa qaytarilmaydi. Shahram. Shunaqa deyapsan deb bar bir yana qilyapsan bolam. Xo'sh, bugun ovqatlanib bo'lganimizdan keyin ertalabki nonushta, tushlik vaqtidagi va kechqurungi ovqatdan keyingi idish tovoqlarni shahram yubordi. Xo'sh, endi hamma qo'llarini yuvib, oshxonaga boramiz. Bo'ladi, bo'ladi. Siz ham qo'llaringizni yuvib, oshxonaga boring. Xo'pmi? Asal qizim. Hurmatli azizlar, meni aziz yurtdoshlarim, o'zim o'rgilaysizlardan ota-onalar, bujonlar, bobojonlar va yosh ota-onalar. Farzandlaringizga juda ham e'tiborli bo'ling. Navaralarga e'tiborli bo'ling. Mana shunaqangi ko'chada xazonlar yoqib yurmasin. Ekologiyaga zarar bo'ladi. Buni bilasizlar-ku. Undan keyin har xil xalidagi paqildoqlarni olib bermanglar. Bo'lmasa, men navaramga o'xshab, mana ko'ziga zarar yetibdi. Sizlarning ham farzandlaringizga zarar yetmasin. Biz albatta o'z vatanimizni, kindik qoni to'kilgan yurtimizni asrashimiz kerak azizlar va albatta, albatta kelajagimizni o'ylashimiz kerak va farzandlarimizni hech qachon yolg'iz qoldirmasligimiz kerak. Bujon, keling nonushtaga. Xo'p, bo'ladi bolam. Bu o'g'il bola bunga mumkin emas. Bu qilmasin degan narsalarni albatta yetishtirishimiz kerak. Va o'g'il bolalar ham nonushta tayyorlashni o'rganishi kerak. Sabab sizning yoshingiz katta. Navaringiz esa o'g'il bola. U bularni hammasini bilib, sizni oldingizga oz bo'lsa ham chiroyli nonushta tayyorlab kelishni o'rganishi kerak. Axir biz ota-bobolarimiz mehnat qilsang hech qachon o'lib qolmaysan degan iboralari bor. Biz farzandlarimizni mehnatga o'rgataylik. Ana ketdim.